Jar bo'yida bir kulba. Kimlar yashaydi unda? Erta kech mehnat bilan, chol qizi Zumrad bilan, yallayu rohat bilan, onasi Qimmat bilan. Dillar, dillar, dillarga mehrini sochsa ziyo. Nurlar, nurlar gullarga to'lib ketadi dunyo. Chirq, chirq, chirq mehrini sochsa ziyo. Chirq, chirq, chirq nurga to'ladi dunyo. Qizim, dam olgin biroz. Tashvishlanmang, iltimos. Ishlarim qilib olay. Mayli. Endi men boray. Tezroq o'rmonga o'tib, kesib kelaman o'tin. Voy yaramas bema'ni, bizga nonushtang qani? Hozir qizim uyg'onar. Voy dod, bolam och qolar. Mana oyijon. Hay yer yutkur Zumrasha. Nima shovqin, tomosha. Bu uydan bo'ldim bezor. Zumrad qaqshatdi zor zor. Nonushtamizga hamon tuzamabdi dasturxon. Malikada o'zicha kekkayadi namuncha. Qo'shnilar ham har kuni nuqul maqtashar uni. Shunaqami? Bo'ldi bas. Bu ishga chidab bo'lmas. Meni suluv qizimni, arzanda yolg'izimni xafa qilganing uchun tezroq qorangni o'chir. Uyimdan tezroq yo'qol. Tezroq ketmasam bo'lmas. Aks holda o'gay ona otamni qiynar yana. Yo'l yurib qo'shiq aytsam, dardimni qo'shib aytsam, quloq tutar giyohlar, qushlar, gullar, yaproqlar. Yuraman, yuraman, yo'llar yuraman. Yo'l yursam ham yo'l yurib, o'ylar suraman. Zumrad, qizim, kela qol, tezroq yordam bera qol. Voy qizim, qayda qolding? Yo'qotganmish qizini. Topolmaysiz izini. Uni o'zim daf qildim. Bu ishimni zabt qildim. Bir betayin dangasa nima qilar yo'qolsa? Kun bermadi qizimga, kirmadi hech so'zimga. Esing bormi, hey kampir? Qizim qayerda, gapir? Beravermay ko'p savol. Ko'zimdan keting darhol. Ko'p vaysamang ahmoq chol. Sizni ham kutar shu hol. Jon qizim, Zumrad, qayoqdasan? Nima bo'ldi qizaloq? Yig'layapsan ko'zmunchoq? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolajonim. Buning tarixi mungli, aytsam ezilar ko'nglim. O'z uyimdan haydaldim, zoti past deb ataldim. Bolam, aslo ko'z yoshing to'kma, o'ksinma, qadding bukma, men bilan birga yurgin. Aziz mehmonim bo'lgin. Qani, uyga marhamat. Buvijon, katta rahmat. Nima ish qilsa Zumrad, hamma bo'ladi xursand. Chirq chirq ku-ku ku, buncha mehnat sevar u. Uyg'onadi saharda, ish boshlaydi nahardan. Undan Biroz dam ol qizaloq, o'rgilayin ko'zmunchoq. Rahmat sizga buvijon. Ishni qilay saranjom. Voy. Zumrad qizim, qayda qolding? Otajon. Aylanay ko'zmunchog'im, nima gap qizalog'im? Sog'indim otamlarni, qishloqdosh odamlarni. Xafa bo'lmagin qizim, senga bitta sovg'am bor. Yerto'laga tusha qol. Qarshingdan chiqar shundoq ikki eshik, qora, oq. Oq eshikni tortib ochsang, bor oppoq sandiq. Shu sandiq sovg'a mendan. Juda xursandman sendan. Rahmat buvijon. Mana bu go'zal libos husningga bo'ladi mos. Voy bu buncha chiroyli. Endi ko'zingni yumgin. Ari mari sumari uyingda paydo bo'lgin. Xayr qizalog'im. Ishdan qochdi qizingiz. Endi ishlang o'zingiz. Axir o'zing sababchisan. A? Xudo saqlasin senday alvastidan. Voy! Assalomu alaykum otajon. Zumrad kelibdi. Zumrad. Zumrad keldi, Zumrad. Xush kelibsan qizim. Qarab to'ymaydi ko'zim. Sandiqni och. Alg'azar. Nima bular? Oltin o'zar. Ha, bularning hammasi sehrgar buvim sovg'asi. Sehrgar? Men ham u yerga boray, shunday sovg'alar olay. Yig'lamagin, borasan. Bundan ko'pini olasan. Aravani qo'shing chol, qizimni elting darhol. Qiynamay eson omon, shum Zumrad borgan tomon. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Erkangizni eltayin. Zumrad shu yo'ldan borgan. Manzilni topib olgan. Oy. Xo'roz qandim uyda qolib ketdi. Oyoqlarim charchab tolib ketdi. Quyosh yuzim buncha qizdiradi, shamol sochim buncha to'zdiradi. Voy voy qiynalib yo'llar yuraman. Eh, qachon oltinga ega bo'laman. Uf. Voy. Bolam, ne bo'ldi gapir? Ye, ko'zingiz ko'rma kampir. O'tiribman, noiloj, charchab ketdim. Qornim och. Unda kulbamga yurgin. Uyimda mehmon bo'lgin. Yuravermay imillab, tezroq tezroq qimillang. Hozir bolam. Endi bularni oling. Menga tezroq joy soling. Jonimga tegdi bu yer. Mayli, unda ketaver. Voy, menga yo'qmi sandiq? Aytgancha qilay tortiq. Sen ham bir sovg'amni ol. Yerto'laga tusha qol. Qarshingda shundoq qara. Ikki eshik oq, qora. Qora eshikni tortib ochsang, bor qora sandiq. Shu sandiq sovg'a mendan. Tezroq qutulay sendan. Endi ko'ylakni cho'zing. Bezbet ekansan o'zing. Mayli, mehnatingga mos, senga tanladim libos. Voy, buncha bo'p yesunaqa. Ha, tekin keldi har qalay. Aldamabdi jodugar, ichi to'la tilla zar. Yomg'ir qildi ko'p tarang. Sovg'ani oldim arang. Hamma qotib uxlar, tezroq eshikni qulfla. Nima qilyapsan? Imillama, ochamiz. Voy! Voy! Voydan! Qayoqqa qochamiz? Oynani och! Oynani och! Voy, qo'rqaman! Tezroq qoch! Voy, voy! Voy, nima gap? Ochinglar. Iye. Iye, qani ular otajon? Hayronman qizim. Kimki qilsa yomonlik, aslo topmas omonlik. Insof sari baraka yog'iladi hammaga. Oltinlar yo'lda qolmas, yaxshilik yerda qolmas. Mehnatning noni totli, orzu chuqur qanotli. Ezgulik doim kerak, shu bilan tugar ertak. Shu bilan tugar